so'nggi vaqtlarda ijtimoiy tarmoqlarda huquqbuzarlik sodir etishda gumon qilinayotgan shaxsni o'zboshimchalik bilan jazolash tasviri tushirilgan videolavhalar ko'payib bormoqda. Bunday videolavhalar vaqti-vaqti bilan tarqalib turadi va virtual olamda ko'plab muhokamalarga, bahslarga sabab bo'ladi. Xo'sh, kundan-kunga ko'payotgan bunday jazolar qanday omillar tufayli yuzaga kelmoqda? O'zboshimchalik bilan shaxsni jazolagan kishilarga qanday jinoiy javobgarlik bor? Bu haqda Dilfuza Ismoilova batafsil so'z yuritadi. Har bir insonning shani, qadr-qimmati, obro'si mamlakatimiz qonunchiligi bilan himoyalangan. Biz huquqiy davlatda istiqomat qilayotgan ekanmiz, o'g'rilik yoki har qanday boshqa huquqbuzarlik va jinoyat uchun jazo beruvchi davlat idoralari borligini, hech kimning aybi isbotini topmaguncha istalgan fuqaro va o'z xohishi bilan jazolashga umuman haqqi yo'qligini eslatib o'tmoqchimiz. Shu kunlarda ijtimoiy tarmoqlarda Qo'yliq bozorida bir necha fuqarolar tomonidan ikki erkakning kaltaklanishi aks etgan video tarqaldi. Bunda Cobalt avtomashinasini ochishga uringan ikki nafar o'g'rilar bir qancha shaxslar tomonidan ushlangan va voqea joyida kaltaklangan. Hozirda voqea ishtirokchilariga nisbatan jinoiy ish qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Afsuski, ayrim kimsalarning huquqiy ongi samasud qilishning o'zi jinoyat ekanligi, buning uchun real jazoga tortilish mumkinligi, har qanday jinoyat albatta surishtiruv, tergov jarayonidan o'tishi, jinoyatchi tamg'asini qo'yish va jazo belgilash faqat sud vakolati ekanligini anglamaydi. O'zboshimchalik bilan tegishli organlarga murojaat qilmasdan o'zlari jazoga tortish holatlar ularga nisbatan ham tegishli javobgarlikni keltirib chiqadi. Jabrlanuvchilarga yetkazilgan tan jarohatlarining og'irligidan kelib chiqib, aybdorlarga nisbatan jinoyat kodeksining 104, 105 yoki 109 moddasi bilan jinoiy javobgarlik keltirib chiqaradi. Ya'ni shaxsga nisbatan qaratilgan jinoyatlar turkumi bu. Shaxsga og'ir, o'rtacha og'ir yoki yengil tan jarohati yetkazish. Shuningdek, O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 52 moddasiga asosan javobgarlikka asos bo'ladi. Samasud jarayonida ko'p hollarda olomon vakillari gumondorni bir qo'rqitib qo'yishni, shu yo'l bilan jinoyatdan qaytarishni o'ylaydi. Lekin vaziyat har onda izdan chiqib ketishi, ko'pchilik otgan bittadan tosh yoki tushirgan bir donadan musht bir insonning hayotiga yakun yasashi mumkinligini anglab yetmaydi. Ayrim samasudchilar o'z harakatlari videoga olinayotganidan yanada zavqlanadilar va adolat kurashchisi sifatida maydonga chiqayotganlaridan g'ururlanadilar. Aslida esa o'z jinoyatlarini rad etib bo'lmas dalillar bilan muhrlab qo'yadilar xolos. Fuqarolarga murojaat qilmoqchi edim. Ushbu holatlarga yo'l qo'ymaslik, ya'ni ushbu qanaqadir jinoyatda ustida fuqarolar kuzatsa, ushlansa, aniqlansa, tegishli tartibda huquqni muhofaza qiluvchi organlarga murojaat qilib, ushbu fuqarolarni agarda haqiqatan jinoyat ustida ushlagan bo'lsalar, ularni faqatgina ushlab turib, huquqni muhofaza qiluvchi organlarning xodimlari kelib voqea joyiga kelgandan keyin ularga topshirish tavsiya etiladi. Eslatib o'tamiz, samasud uyushtirganlarga nisbatan jazo individual aniqlanadi. Ya'ni har bir holat alohida o'rganilib, har bir ishtirokchining harakatiga alohida huquqiy baho beriladi. Umuman olganda, samasud holatlari butun dunyoda kuzatilgan va hamon davom etib kelmoqda. Lekin inson huquqlari ustuvor bo'lgan har qanday davlatda samasud holatlari qoralanadi. Dilfuza Ismoilova, Husniddin Sharipov, Yoshlar.